Nexia 3 so'raganlar uchun 2017-yil. 70 olsa 30 bilan berib minib ketavering. Motor 30 ekan, metan gazlarimiz bor. Mana aka 70 shuni. Probeg bir kuruq bo'ladi. Kraska qanday aka? Kraskalari toza. Boshqa yo'q. 110 bilan olaman. Salonni ko'rishinglar mumkin. Mashinani orqadan ko'rinishlari do'stlar. Nexia 3 ham so'rab qolishadi. Mana. Metan gazimiz. Zapaskalar joyida. Probeg bir kurukka yaqinlashayotgan ekan. Narxi qanchada aka? 1.8 million kami bor. Telefon nomeri qaytarib yuborasizmi aka? 93 905 Kraskasi yo'qmi? 307. Velik bonusi kam aka bu. Savdoni ichiga nechi pul olsanglar ham shu velik bor. Do'stlar, savdolashib olaverasizlar. Mokriy asfalt rangida Nexia 3. Hop. 20 dedingiz uni yilini. Mashina benzinda. Balolarimiz holati ko'rishingiz mumkin. Yaxshi turibdi holati. Mashinani orqadan ko'rinishlari. Zapasga joyi bo'sh turibdi, endi zapasga qo'shib berishsa kerak. Avtomat Nexia 3 do'stlar. Nexia 3 ni probegi qancha bo'lgan aka? 85 ming. Kraskasi qanday? Toza, Xo'p, 85 ming yurgan, kraskalari Родной. Toza, родной turibdi. Bu yerda mana shu yerda bitta singan joyi bor ekan, endi kelganligida ham ko'rasizlar. Xo'p, narxi qancha edi buni? 120 so'rayapmiz, kelishtirib beramiz. 120 million kami bor. Tamam, bor. Variant bo'ladimi bu? Ha, bo'laveradi. Bo'laveradi, barter variant Hammasi. farqi yo'q. Telefon nomeringiz aka qaytarib yuborasizmi? Cho'ponak. Necha edi? 90lik 872 90lik 872 37 57. 37 57. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib yuboraverasizlar do'stlar bemalol.